Mutafakkirlardan biri büyüklerinin büyüklüğü, ularning samimiyati va soddaligidadir degan edi. Oxinjon Hakimov deganda ko'ngilda iliq tuyg'u, nozik hislar uyg'onmaydigan she'riyat ixlosmandi topilmasa kerak. O'zbek adabiyotiga o'tgan asrning 60-yillarida lirik shoir sifatida kirib kelib, kitobxonlarga 40dan ziyod she'riy va nasriy to'plamlar taqdim etgan O'zbekiston xalq shoiri, taniqli dramaturg, mohir publitsist Oxinjon Hakimov bugungi kunda ijod ahlining peshqadam vakillari safida qalam tebratayotir. O'zbekning bebaho diyori bordir. O'zbekiston otliq gulzori bordir. Amir Temurlardan meros bu yurtni qaroqdek asrashga qarori bordir. Bu zamin tushgandir uning mahriga. Kimki daxil qilsa uchrar qahriga. Jayhunu sayhundek daryolar bor. Boshi uzra musaffo tiniq samolar, boshdan oxirgacha xazina bu yurt, dilingni tortquvchi ohanrabolar, barchasi tushgandir uning mahriga, niyati buzuqlar uchrar qahriga. Shu diyor g'amini chekar farzandlar, jonni shu diyorga tikar farzandlar, shu vatanga etib ko'ksini qalqon, bosqinchi qaddini bukar farzandlar. Chunki bu yurt tushgan mardlar mahriga daf bo'lur uchrasa kimki qahriga. Buyuk qoyalar ham bir kun nurarlar, hatto daryolar ham yo'lin burarlar, lekin o'zbek yashar dunyo turguncha uning zaminida to abad turar. Chunki bu yurt tushgan mardlar mahriga yo'q bo'lar uchrasa kimki qahriga. Adabiyot va san'atimiz rivojiga barakali ulush qo'shgan Oxinjon Hakimov, serqirra ijod uchun ilhomni vatanimni jannatiy tabiatidan, odamlarning xush kayfiyatidan olaman deya e'tirof etganida ham o'ziga xos bir hayot hikmatini anglaymiz. Mana biz bugun Farg'onaning ardoqli farzandi. Nafaqat vodiy, butun mamlakatimizda, mamlakatimiz tashqarida hisda ham jurnalist, dramaturg, shoir, ayniqsa qo'shiq yozuvchi shoir sifatida tanilgan Oxinjon Hakimni xonadonidamiz. Tabiat shaydosi sifatida juda ko'p dilbar g'azallar yozgan. G'azallarni ham nihoyasi mana eng mashhur bo'lganlaridan biri shunchamida qo'shig'i. Xalqona shunday bir qo'shiq bo'ldiki, bu Tavakkal Qodirov ijrolarida Tavakkal akamni bisotidagi uni mashhur qilgan qo'shiqlardan birinchisi bizni tashlab bo'lsa, ikkinchisi shunchamida. Uni butun olamga mashhur qilgan qo'shig'i o'xshaydi-ku Hamza Hojidan. Mana shunday mislsiz hofiz, mislsiz shoirning baytini yurak yuragidan anglab kuylab bergan edilar. Bu so'zdagi o'ynoqlik, bu so'zdagi mahzunlik, bu so'zlardagi shirin kalom tinglovchini ohangga o'ralgan taqdirdagina nol qoldiradi. Mana dunyosi, tarozingni qandoq qo'yasan, bir kam dunyo, bir kam dunyosan. Buni eshitgan har bir tinglovchi hayolida juda ko'p dunyolarni kezib chiqadi. Mana shu bayti Yulduz Usmonova tilida jahon sahnasi Gollandiyada bir paytning o'zida 5 ta tilda ijro etilib, ana shu millatlar xalqlarning do'stligiga, o'shalarning hurmatiga sazovor bo'lgan. Hali bunday baxt biron bir qalamkashga, shoirga nasib etganini anglay olmayman. Avval qishlog'ida o'z qo'li bilan bunyod etgan, bog' oralig'idan oqib o'tuvchi soyning sharqiroq ovozi, g'arq pishgan mevalarning tarovatunga hayot qo'shig'ini baralla aytishga chorlayotgandik. Tug'ilgan yurt mana shu yerda, shu yerlarda kindigimizni qoni to'kilgan, shu yerlarda ota-onamiz papalab bizni o'stirgan. Shunday ajoyib
mamlakat onu bitti güzel parçası da an tuğulup yürüp tuğulganımdan şu yerde yaşayanımdan şu acayip insanlar bilen her günü hem kışlaklarım bilen lokatlı bu yanımdan şimdi bahrım aşırıp getirdi de şu narsalara karab durup şair şiir yazmasligi mümkün emas. Adamlardan mehri, akıbatı, judayam acayip faziletleri başka halklarda yok da bizi halkta yine şu faziletler var. Bu halkta judayı köp yapırış mümkün. Lekin mehir akıbatı en yüksekliği bizi yurtumuzda, bizi halkımızda. Ahınjon Hakimov. Asırlarga tenglashib borayotgan umrining har lahzasi ezgulikka mushtarakligini shohida bo'lasiz. Bog'ga nihol qadashdan charchamaydigan inson, ko'ngil bog'larga mehr va oqibat, ezgulikni xoli bo'lmish she'r va ashorlarni tortiq etadi. Yaxshilik inson umriga umr qo'shadi. Intilish esa shijoatni tortiq etadi deydi shoir. Bu hayot hikmati chindan-da barchamiz uchun ibratga munosib.